Olinglar, bolalarim, olinglar. Nimaga adamga alohida kosada suzding? Qo'llarini laganga uzatib ovora bo'lmasinlar dedim-da. Ya, ovqatingiz juda mazali chiqibdi, kartoshkali bo'lsa ham. Rahmat. Hozir siz kartoshkali manti yedingizmi shunda? Ha, bolam, juda mazali bo'libdi-da. Nima? San hozir o'zimizga go'shtli, yog'li manti suzib, adamga alohida kartoshkali suzdingmi? Bolalarniki bilan adashtirib yuboribman shekilli, adasi. Ada, shu keliningizni bitta duo qiling. Ilohim. O'zidan battar kelin uchrasin.